Assalomu alaykum, Zamonaviy mebellar qadrli obunachilari. Bizani YouTube kanalimizni obunachilari, navbatdagi ishlarimizni yangi новостройка дом laridan boshlaganmiz. Bitta buyurtma asosida ishimiz bor edi. Shu yotoqxona uchun kravat beryapmiz. Mana shu bugun установка lari. Mebellarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu yoqda korpusning teglari. Sizlarga ham shunaqa спальный kravatlar, shkaflar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Buyurtma asosida sifatli darajada tayyorlab beramiz. Toshkent shahri bo'yicha buyurtmalarni qabul qilamiz. Bemalol profillarimizga o'tib, kommentariyada fikringlarni qoldiringlar.